بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziz qadr baland va qadrdon obunachilarim, kanalimga xush kelibsiz. Yangi she'r va hikoyalarim sizlar uchun. Kanalimni yangi ochdim. Bu kanalda yaxshi she'r va hikoyalar chiqadi. Agar ko'rishni istasangizlar, like tugmachasini bosib, obuna bo'lishni unutmangizlar. Birodarlar, keling hijrat etaylik Ka'batullohga. Muhammad ishqida yig'lab yetaylik Ka'batullohga. Qaro bo'lgan yuzimizni yuvib zamzam suvi birla. Gunohlarni yuvib yuzni suraylik Ka'batullohga. Ziyorat aylamakni ummati Ahmadga farz etdi. Kimi qodir esa shitob etaylik Ka'batullohga. Haram ichra turib har kim murodini tilar bo'lsa, topar maqsudni albat, boraylik Ka'batullohga. Bu onlar ham g'animatdir, azizlar aylangiz hijrat, jahon mulkiga ko'z to'ymas, qochaylik Ka'batullohga. Ta'assuf kim farziya, qanotim yo'q ojizman, qanot bog'lab himmatidan uchaylik Ka'batullohga.